بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مناسبات موضوعları köpeyip gitti. Uşa موضوعlardan bazılarına toxtalışlık ihtiyacı borligi üçün yere sizler bilen yüzme yüz görüşüp durupmiz canlı mülakatta. Allah subhanahu ve taala didarımızını manfaatli, faydalı didarlardan kılsın. Parçalarımızını özünün hak yolu da sabit kadem buluşumuzga yardımcı, kumakçı bulsun. Avvala münasebet mavzusu da bu Hasan Tabib mavzularını gepleşken edik avvalarak. Ondan keyin ben özümünü buluyetken cara yollardaki hadiselerge münasebetlerimle bildirgen edim. Nurullah Muhammed Raufhan Hafizahullah domlamız ve Fazlıddin Hafizahullah biraderimizin faaliyetlerge münasebet bildirgen edim. Bu münasebetge bir Müslüman şahsiyet sıfatı da hak egesi sıfatı da, yani gepiriş hukuku bar insan sıfatı da hakkımız var. Şahsi münasebetlerimiz, özümüzün münasebetlerimiz, yani hur fikir egesi ikenliğimizge dalalat kıladı. Eğer şahsi münasebetlerimizde şer'i asaslar bulsa, bu şer'i asaslar özünün kanun, kaidelerine göre Müslümanların ortak, yani özara hem cihat, hem noktaları buluşluğu lazım. Müslümanlar sıfatı da biz kelişimiz kerek bo'lgan minglab mavzular bor. Yani kelişkenmiz ularga. Ulardan biri La ilahe illallah'ta kelişemiz mi? Kelişemiz. Muhammed Resulullah'ta kelişemiz mi? Kelişemiz. Kıblemiz Kabe-i Muazzama ikenligi de kelişemiz mi? Kelişemiz. Halal nime ikenligi de, haram nime ikenligi de, Kur'an kitabımız, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz, sahabeler, bizler ilgeşe degen yolcu yıldızlar, Selefi Salih bu ümmetinin asıl zübdeleri ve peşva ulema zatlarımızgi ilgeşiş, barçalarımızını kelişe degen noktalarımızgi kirer. Bazı oralarda türlü fikirli buluşluğumuz tabii. Lekin bana şu türlü fikirlilikte şer'i asaslarga suyanmasak, şahsi fikir olarak ortaya bir narsalarını taşlasak, bu şahsi fikir sıfatı da, itibar sıfatı da kulak sapkoyla uğradı. Lekin sen ergeçlikke mecbursan deyip, hemmeni bitti fikirge mecburlaşge hiç kimin hakkı yok. Ve şu orunda hemmenin namıdan özünün şahsi hareketini takdim kılışge hem hiç kimin hakkı yok. Bilaks, İnsan özünün kılıyetken işini şahsi düşüncem, şahsi teşebbüsüm değişliği maksatke muvafık. Bola da şu orunda Mubashir Ahmet Hafizahullah damlamızını beni hayatımda bulgen, şahsi hayatımda bulgen insani cereyallarına tegişli bulgen bazı mavzularına bergen münasebetlerini körüp, o münasebetin astı da turli taneler kılıçtı. Mubashir Ahmet damlamızdı, ben cüda yakşı bilemen. Yumşak insan, murasa güy insan, ilacı barıca şeriat noktası da murasa kılıç gerek bugün uğurlarda murasa kıladigen insan. İlimli insan, ilimli insanların zürriyadı. Ajdatları da cüda katta uluğ zatlar ötken, nesapları bu
Xilvatulloh Eshon deydi, juda mashhur odamlardan, o'shalarga boradi. Ya'ni e'tiborli islom ummatining ichida, ya'ni o'zbek musulmonlarining ichida e'tibor jihatidan e'tibor qilinadigan ulamolardan. Ta'assub bilan kasallangan o'sha ba'zi odamlar bor. Ya'ni odamlar deganimizda ularning shar'iy nuqtai nazardan musulmonlarga manfaati yo'q odamlar. Lekin ixtilof yuzasidan butun musulmonlar ichida qo'lidan kelgancha ixtilofni qo'zg'ayotgan odamlar bor. Ularning fikr dunyo qarashi meni yoqlasang haqsan, meni yoqlamasang kim bo'lishdan qat'iy nazar botilsan degan qoidalari bor ularni. Ular domlani maqolasini o'qigan odam o'sha maqolada shu narsani iqtibosini ko'radi. Nima sizlarning fikrlaringlar vahimiki, ergashmasak biz botil yo'lda bo'lamiz. Sizlarni tushunchanglar ergashish lozim bo'lgan oyatmiki, biz unga ergashishimiz kerak. Sizlar mutlaq haqmisizlarki, faqat sizlarga ergashish kerak. Deganlarida o'shalarga ishora qildilar. Misol tariqasida bizni zihniyatimizga yaxshiroq o'rnashi uchun bitta misolni keltiraman. Shulardan bittasi bu Mir Rahmat. Yana bittasi Umma Abdulaziz degan profildagi nusxa. Shular ta'na toshini otayotganda Mubashshir Ahmad domlamizning maqolasiga kim layk bosgan bo'lsa, do'stligidan o'chirayotganmish. Kimsanki san, senga ergashish kerak. Shar'iy nuqtai nazardan musulmonlar uchun nima manfaating borki, sen bu odamlarga, ahli ilmlarga baho berasan. Kimsan? Sen shunday bir insonsan ki, musulmonlar muammoga uchrasa, sening bozoring yuradigan tushunchadagi odamsanlar. Shuning uchun misol tariqasida aytayapman, o'sha tushunchadagi odamlarning fitnalariga, o'zlarini haqman degan da'volariga aldanmasligimiz kerak. Biz ulamolarimizga ergashamiz. Yana qaytadan ta'kidlaymanki, Mubashshir Ahmad domlaning maqolasida murosa bor. Murosaki shar'iy nuqtai nazarga suyangan murosa bor. Islom shariatining maslahatiga, asoslariga suyangan murosa bor. Fazliddin Parpiyev birodarimiz, yana qaytarib aytayapman, hafizahulloh, Alloh muhofaza qilsin, birodarimiz yaxshi inson, oilasi yaxshi inson, dadalari butun boshli bir rayonning, tumanning bosh imom xatibi, bularning avlodlarida, ajdodlarida shunaqangi ilm ahllari ko'p o'tgan, barchalari islom ummatiga xizmat qilib kelayotgan insonlar. Bu birodarimiz chiqib maslahatdan uzoq shaklda mehrobda turib, butun boshli dini idoraning nima deydi? So'zi sifatida imomlik rutbasi bilan dini idora maslahatida bo'lmagan ishni gapirib, o'zlarini qahramon qilib qo'yishlikka urinyaptilar. O'zlarida bunaqa niyat yo'qdir, lekin qilayotgan ishlari shu. Butun boshli dini idora imomlar O'zbekistondagi musulmonlarning muammolarini faqat men olib chiqyapman degan profilga aylanib qolyaptilar. Aslida undoq emas. Aytayotgan gaplaridan, qilayotgan ishlaridan musulmonlarga haq gap gapirilsa-da manfaat bormi degan gapga javob yo'q. Manfaat yo'q. Faqat bu joyda bularga endi xaridorlar bor. Xaridor kim? O'sha Mir Rahmatga o'xshagan odamlar. Ana bizni gapimizni gapirdi. Ularda shunaqa tushuncha bor-u, bizni gapimizni gapirsagina haq. U musulmonlarning boshiga balo yog'iladimi? U musulmonlarning muammolari boshidan oshib toshib ketadimi buning oqibatida? Ularga qizig'i yo'q. Men aytgan gapni gapirishing kerak haq, men aytmagan gapni gapirsang botilsan degan tushunchadagi vaziyat bu. Alloh asrasin, qayoqqa borsalar ham chiqib ketayotgan paytida aytdim men, eng birinchi manfaatdor bulardan shu axborot vositalari
chiqadi ehtiyotinglarni qilinglar degan edim. Aytganimday bo'ldi. Savol beryapti, provokatsion savollar. Ozodlik radiosi bilan suhbatini ko'rdim. Provokatsion savollar. Javobda O'zbekiston musulmonlarini hadafga qo'yish rejasi bor savol berayotganlarda. Shunaqa vaziyat, shunga o'xshagan narsalarni imkon qadar biz to'g'ri tushunishimiz kerak. Muslim Ahmad degan profildagi birodarimiz siz esa MHX, DHXlarni gapini aytyapsiz deyaptilar. Mana shunaqangi da'vo, mana shunaqangi keskin hukmlar, botil hukmlar MHX, DHXni gapini qayerda gapiryapmiz biz? Shariy asoslarini, maslahat shuralarini gapiryapman men. Islom shariatining qoida asoslarini gapiryapman. Qanaqasiga u MHX, DHXni gapi bo'ladi bu? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hudaybiyya g'azotida mushriklar bilan, mutlaq mushrik bo'lgan, xudoni inkor qilgan qavm bilan, Qurayshning mushrik jamoasi bilan sulh tuzganlar. Sulh tuzayotgan paytlarida Muhammad Rasululloh deb yozganlarida mushriklar tomonda turgan Suhayl ibn Amr aytganlarki, Rasulullohni o'chirasiz degan. Agar sizni rasul ekanligingizni bilganimizda edi, tan olganimizda edi, bu sulhga hojat yo'q edi. Siz rasul deb e'tibor qilmaganligimiz uchun Rasulullohni o'chirasiz. O'chirganlar. Bismillahir Rohmanir Rohimni o'chirtirgan. Bismikallohumma deb yozamiz degan. Uni ham o'chirganlar. Asadulloh Said Amirxon ma'ruzada faqat mir rahmat, mir rahmat. Chunki xiyonat qilayotgan iflos jirkanch faoliyat bilan faqat mir rahmat shug'ullanyapti. Shuning uchun ularni basharasini ochishga harakat qilyapmiz. Asadulloh Said Amirxon. Dalilimiz bor ularning iflos jirkanch Amerikadagi geyparastlarga xizmat qilayotganligiga dalilimiz bor. Musulmonlarga xizmati yo'q. Shuning uchun bu gapni ko'p ko'paytirishimizning sababi ularni basharasini ochish maqsadimiz. Islomga dinga mutlaq foydasi yo'q odamlar. Qilayotgani yo'q. Shu o'rinda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 10 ta bandni Hudaybiyya sulhida tuzganlar. Men gaplarimni agar shar'iy nuqtai nazardan asoslab bermasam, shaxsiy gapimga ergashmang. Men boshida aytdim bu gapni. Savol berishdan oldin suhbatni oxirigacha tinglang, savolga inshaalloh vaqt topib gaplashamiz. O'sha sulhlarning ichida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning tuzgan sulhlarining bitta bandida shunday shartnoma bor edi. Aytgan edilarki, agar musulmonlardan kimdir mushrik bo'lib, kofir bo'lib, dindan qaytib mushriklarga qo'shilib ketsa, mushriklar o mushrikni musulmonlarga qaytib bermaydi. Mabodo mushriklardan kimdir musulmon bo'lib, musulmonlarning ichiga qochib kelsa, uni mana shu shartnomadan keyin qaytib beradi degan band bor edi. Mana shu band nimani ifoda qiladi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu vahiydagi ya'ni bu shartnomadagi amal qilayotgan narsalari vahiy ekanligiga dalolat qiladi. Ya'ni musulmonlarga buni dars sifatida ko'rsatayaptilar. Mana shunaqangi shartnomalarda ommaning manfaati uchun ba'zi narsalardan voz kechish kerakligiga dalolat qilyapti. Fiqhus sira degan alohida fan bor. Bu fanga zamonamiz ulamolari, xosatan Muhammad G'azoli va Ramazon Buti kabi Alloh rahmat qilsin ularni zotlar asos solishgan edi. O'sha fiqh sira deydi. Siratdan fiqh olish, tushuncha olish. Bu tarixdan nima tushuncha olamiz? Shartnomani tugatganlaridan keyin qo'l qo'ygan zahotlari Jundab ibn Suhayl degan sahoba mushriklar tomonidan musulmonlarning oldiga zanjirni sudrab qochib keladi. Shartnomani tuzayotgan Suhaylning o'g'li. Shunda Suhayl aytadiki, "Ey Muhammad, mana shartnomaga ilk mana bu o'g'limdan amal qilishni boshlaymiz" deydi. Ya'ni Jundab ibn Suhaylni qaytib olib,
Hudaybiyye g'azotida, ya'ni Hudaybiyye ma'rakasiga olib ketishlikni xohlaydi. Vaziyatni ko'ring endi. Sahobalarning holatdagi vaziyatini ko'ring. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam musulmon bo'lib Rasulullohning oldilariga qochib kelayotgan mazlumga, mazlumga qaytib beraman seni, shartnomam bor deyaptilar. Jundab hayron. Men oldingizga kelyapman, ey musulmonlar, meni qutqaringlar deyapti. Rasululloh, yo'q, seni qaytib beramiz, shartnomamiz bor deyaptilar. Musulmon Jundabni mushriklarga berib yuboryaptilar. Nima uchun? Omma maslahati uchun. Ommaning maslahati fardlar, yakka shaxslar maslahatidan ustun turadi. Shariy asos bu. Endi ro'mol masalasida O'zbekistondagi birorta ilm ahli yoki talaba ilm yoki imom ro'mol farz emas, bemalol ro'molsiz yuraversang bo'ladi deyishligi to'g'ri emas. Buni doim ta'kidlaganmiz. Kim buni aytsa, ya'ni ro'mol o'rashlik farz emas desa, mutlaq noto'g'ri kufr gapi gapirgan bo'ladi. Lekin ta'vil qilinadigan ba'zi o'rinlardagi odamlar aytgan gapini, mana ko'rdinglarmi, bu harom gapni gapiryapti degan ma'noni chiqarayotgan odamlar o'zlari javobgar bunga. Lekin umumiy ma'noda bu hozirgi holat, hozirgi vaziyatda Fazliddin birodarimizni qilayotgan ishi va qilgan ishini ommalashtirishi, bitta o'zining haq ekanligini da'vo qilib qolganlarni botil maydonda hadafga qo'yishligi to'g'ri emas. Men gapini o'qib qoldim. Mubashshir domla yozgan maqolani ostida Mubashshir domlaga ta'na qilyapti. Fazliddin. Ta'naki ikkita musulmonning o'rtasidagi ta'na insonning qalbiga azor beradi. Domla, Mubashshir domlamiz Fazliddinni mutlaq himoya qilyapti. Bo'rilar, shaqollar, sharlatanlarning og'zidan chiqarib olishga harakat qilyapti. Ajdaholarning ichidan tortib olishga harakat qilyapti. Lekin Fazliddin soddalik qilyaptimi yoki nima unga nima bunaqa holat bo'lgan? Yo'q deyapti, men haqman, botilga haqqa botil yo'l bilan erishmayman degan qoida bor deyapti. Bu qoidani mutlaq noo'rin iste'mol qilyapti. Qayerda botil yo'l bilan erishish haqida Mubashshir domla gapiryapti? Qayerda? Maqolani qayerda bor shunaqa gap? Yo'q bunaqa gap. Usul qoidalar asosida ommaning manfaati, ommaning manfaati mavjud zararni ko'tarishlikka majbur qiladi musulmonlarning jamoasini. Avvalan bir qancha bor gapirdim bu gapni. La darara va la dirar. Ad-dararu yuzal. Ad-dararu la yuzalu bi mislihi. Axafu dararayn. Zarar to'g'risida 10 ga yaqin qoida bor. O'sha qoidalarni hammasi mavjud bizning hozirgi holatimizda jamoaga, imomlarimizga, ulamolarimizga ergashlikni taqozo qiladi. Ya'ni harom ishni qilishga taqozo qilmaydi. Mavjud zararni dialog yo'li bilan harakat qilib, inshaalloh buni harakati bo'lyapti. Ba'zi qonuniy asosdagi ya'ni harakatlar, urinishlar bo'lyapti. O'sha urinishlarga sabotaj qilmaslik kerak. O'rtadan chiqib turib, "Men haqiqat, o'zi asli haqiqat mana bu" deb hammani o'ziga jalb qilmaslik kerak. Jalb qilsa nima bo'lishi mumkinligini men aytdim. O'sha narsalar bo'lyapti. Jalb qilishga harakat qilsa, mana shunaqangi voqealar bo'ladi. Unisini o'ziga tortadi, bunisini o'ziga tortadi va vaziyat yaxshilikka bo'lmaydi. Hamma joyda imkon qadar harakat qilib, to'g'ri yo'lda ketayotgandik, ya'ni to'g'ri yo'l deganda shu mavzularda muammoni yechimini topishga harakat qilayotgandik. Lekin o'sha ma'lum bir tarafni shu muammoga nazarini, fikrini, diqqatini jalb qilib qo'ydikda, endi muammoni yechimini topolmayapti ko'pchilik. Topolmayapti. Muammo ustiga muammo kelib chiqyapti. Va bu mana shu mavzularda ilmdan asosi bo'lmagan, shaxsiy hamosat bilan, hissiyot bilan, o'zining shaxsiy mantig'i bilan baho berayotgan odamlar mavzuga aralashmagani yaxshi. Chunki o'sha
Siffin voqeasi bor, Jamal voqeasi bor va bir qancha shunga o'xshagan sahobalar o'rtasida bo'lgan voqealar bor. O'sha voqealardagi aybdorlar, aybdor taraf tarix davomida keyin ko'rilganda aybdor taraf sifatida ulamolar ittifoq qiladiki, johil odamlar aybdor bo'lgan. Ulamolar kelishib ketgan, lekin johillar shunaqangi hamosat bilan, hissiyot bilan o'zlarini haq deb da'vo qilib, ulamolarga ta'na qilishligi oqibatida musulmonlar sahobalar o'rtasida ko'p janjallar bo'lgan. O'zini chetga tortgan, sukut qilgan, harakat qilib chekkaga chiqqan musulmonlar, bular aksariyati ahli ilmlar bo'lgan. Va haq tarafta turganlar aksariyati sahobalar bo'lgan. O'shaning uchun ilm ahliga ergashishimiz kerak. Umma Abdulazizga ergashmaydi. Ergashganmi qayoqqa boradi sizni? Mana sizga savol. Mir Rahmatga ergashing qayoqqa boradi sizni? Shar'iy nuqtai nazardan. Qayoqqa boradi? O'ziga qo'yib bersangiz prezident bo'lmoqchi u. Ya'ni ichidagi nuqtai nazari shu. Nima qilib bo'lsa ham O'zbekiston hukumati yomon, uni men yaxshi qilaman degan da'voga boradi. Eng oxirgi tushunchasi shu uni. Kesada shu yerda uni hamma ko'tar-ko'tar qilsa. Shuning uchun menga ergashgan haq, meni gapimni tasdiqlagan haq, tasdiqlamasa nohaq deyapti. Bir birodarimiz maqola yozgan baloda qoldi. Uni yomonlab qo'ysa, yomon tomonini aytsa, uni botil deyapti. Yaxshilasa maqolangiz zo'r deyapti. Mana shunaqa odamlar. Qisqa munosabat bildirmoqchi edim. Endi sal cho'zib yuborishlikka o'tib ketib qoldik. Lekin yana men o'zimning shaxsiy hayotimdagi ba'zi ishlar to'g'risida qisqa munosabat bildirib ketay. Meni ijtimoiy tarmoqlarda ko'p haqoratlar bilan men har doim har suhbatimda isbotlab bera olaman. Hech qachon hech kimni to'g'ridan-to'g'ri hech qanaqa asossiz haqorat qilmaganman, qilmayman ham. Mandagi bitta xato Mubashshir domlalarda bo'lmagan va boshqa ulamolarimiz, ya'ni boshqa bizning ustozlarimiz meni ayblayotgan yoki haqiqatda aybim, mana xatoim, menga qilingan haqoratlarga ko'z yumib o'tib keta olmaganman shu kunga qadar. Haqorat qilganga yarasha javob qaytarganman. Avvallari boshqa haqoratlar bo'lgan. Bular ichida mana u rahim turdiga o'xshagan iflos, biroz kallasida defekti bor. O'zi bilan ko'rishgan odamlar ham juda yaxshi biladi. Biroz kallada defekt bor. Insoniy faoliyatdan biroz orqada qolib ketgan. Hayotda psixologik zarbalarga uchragan odam menimcha. Shular haqorat qilganda javob qaytarganligim uchun meni javoblarimni yig'ib haqoratchi qilib ko'rsatishyapti. Unaqa emas. Bu Dilnur Kamilov degan bola bilan bo'lgan atnashaynamiz, ya'ni Facebook ijtimoiy tarmog'ida ilk avvallari o'sha oxirgi safar ko'rishganimizda sizni muxlisingizdim avvallari sizga bilan o'rtamizda shunga o'xshagan narsa bo'lib ketdi degan gaplarni o'z tan olyapti. O'rtada u haqorat qilib yozganda haqoratiga yarasha javob berganim oqibatida mavzu shu darajaga keldiki, onamni, oilamni, otamni haqorat qilishi boshladi. Men uni haqoratiga javob berdim, u javob bergan, men javob berdim, shunaqa qilib yig'ilib, oxiri onamni so'kib yubordi. Va onamni so'kkan odamga nisbatan menga ko'p odamlar ko'p, men ijtimoiy tarmoqda shaxsiy qutichamga kelgan xatlarni ichida aksar mandan iltimos, menga shuni qo'yib bering, falonchini undoq qilay, pistonchini mundoq qilay deganlarga har doim aytib kelganmanki, yo'q, noto'g'ri narsa. Shar'iy nuqtai nazardan, diniy nuqtai nazardan noto'g'ri narsa sabasut. Inson o'zi borib aqidasi, e'tiqodi, tushunchasi bo'yicha insonni jazolashga haqqi yo'q. Inson qandaydir boshqa fikrda bo'lishlik haqqiga, huquqiga ega. Boshqa fikrda, insonning boshqa fikrda ekanligiga qarshi urushish to'g'ri emas. Buni doim qaytarib kelganman. Onamni haqorat qilgan nuqtai nazaridan men bu mavzuda qandaydir diniy motiv yuklab, dindorligi uchun mana shu ishni qildi deb dahriylar, ateistlar gapni tarqatayotganida
noto'g'ri narsani qasd qilayotganligini bildirib qo'yishim kerak. Bir chiroyli gaplarni ham ba'zilar yozibdi. Bizlarni bu din chala mulla dinga aloqasi yo'q, undog'ida mundog'ida degan gaplarini g'irt teskarisini aytishyapti. Endi bu dindor, ahli ilm deb tashlashyapti. Kerak bo'lsa bizni johil deyishadi, diniga ilmiga amal qilmaydigan yoki chala mulla deyishadi. Kerak bo'lsa dindor, diniga amal qilib shu ishni deyishyapti. Noto'g'ri narsa. Bu erkak insonning erkakcha munosabati, ko'chada bir inson bilan ko'rishib qoldingiz, affekt holati bo'ladi, hissiyotga berilib bo'ldi, ikkita erkak kishi bir-biri bilan urushdi. Bo'ldi. Bu ishni qaysi jarayonda qanday ketishligi to'g'risidagi mavzuni kimdir kelib provokatsiya qilishga haqqi yo'q. Diniy tus berishga haqqi yo'q. Bu yerda diniy tus yo'q. Undan tashqari, men hali kimdir meni chaqirgani yo'q, kimdir ben borib bu ish bo'yicha tergov jarayonlari boshlangani yo'q, yoki tergov jarayoni bo'layotgani yo'q. Ko'pchilik u ariza yozib yuboribdi, terpilyalik qilibdi, undan mundoq qilibdi, deyapti. Mandagi ma'lumotlarga ko'ra, u Dilnurni sahifasida yozilgan narsalarni boshqa odam yozgan, telefonini olib qo'yib boshqa odam qilgan. Biz bu mavzu to'g'risida bir erkak, men erkak inson sifatida, o'g'il bola sifatida men gaplashib olaman o'zim. Bu mavzuda ularni provokatsiya qilayotganlar, dahriylar, atrofida o'tirganlar yoki o'sha rahm turdiga o'xshagan payt poylagan zahoti o'zining nomusini sotishga harakat qilayotganlar bu o'yinda, bu ishda o'ziga nasiba qidirib ovora bo'lmasin. Meni oilamga haqorat qiladigan odamga javob berishlik, agar u javobgarligi meni zimmamda ekan, u meni zimmamda. Kimgadir man iltimos qilib falon narsa qilib bering deydigan odam emas manman. Undan tashqari bu ishga o'sha jarayon bo'lgandan keyin man Dilnurni aytdim. Man nisiga olib boraymi seni dedim. Yo'q, o'zim ketaman dedi. Bo'ldi, erkak inson shunaqa san bilan mana shunaqa muomala qildim ben. Desem aytdi menga. Men to'g'ri aytgan gapim uchun javobimni oldim, bo'ldi, ketaver dedi u ham. Bo'ldi, ketdim dedim. Bu mavzuni qandaydir diniy ton kiydirib, nimadir qilishlikka urinayotganlar hali mavzu boshlanmasdan yoki hali tugamasdan turib o'rtada provokatsiyaga urinishliklari to'g'ri emas. Men buni qandaydir boshqa meni din ma'nosidagi dunyo qarashimdan boshqa dunyo qarashda bo'lganligi uchun borib qandaydir jinoiy to'da sifatida buni shakllantirayotganlarni ogohlantiryapman. Va buni yozgan Xayrullo degan bola bor ekan, andijonlik. Bunga tamomila diniy tus berib, musulmonlar bo'lsin, dinni qabul qilmagan ateistlar bo'lsin, O'zbekiston o'zbek millatining ichida urush qo'zg'ashga harakat qilayotgan Xayrullohga qonuniy chora ko'rilishligiga harakat qilishyapti. Uni qilish kerak. Chunki ijtimoiy tarmoqlarda odamlar orasida adovat tarqatib, bir-birining e'tiqodiga nisbatan adovatlantirayotganlar javob berish kerak. Buni shundoq qo'ymaslik kerak. Shundoq qo'yganimizning oqibati kelyapti. Lekin u terapiyada ekan, yozib yuboribdi ekan degan gaplarni ham, masalan, meni tarafimni olayotgan, menga o'zini do'st, birodar deyotgan odamlar biroz shoshilmanglar. Bunday gap hali aniq emas. O'zining, ya'ni Dilnurning ko'p gaplarida, o'zining sahifasida bo'lsin, boshqa joyda bo'lsin, men erkakman, men erkak gapimga javob beraman degan gaplari bor. U ariza yozib yuboribdi, to'rtta instansiyaga yozibdi degan gaplarni hozir ma'lum bo'lishicha boshqa odam yozgan. Uning profilini olib, uni agitatsiya qilib, provokatsiya qilayotgan odamlar bor atroflarida. Shuning uchun biroz shoshilmanglar. Men yana qayta aytaman, meni onamni, oilamni haqorat qilgan odamlarga ro'baro'yimdan chiqsa, men kuchim yetmagan taqdirda ham javob berishga haqqim bor deb o'ylayman. Birovga men buni zakaz buyurtma qilmayman. Men o'zimni ishim bu. Va bu ishimga kimnidir ergashlikka majbur qilmayman.
Şahsi düşüncem, şahsi dünya karışım bu benim. Yani ben uzunlu oğul bala değil ben. Erkek insan ben. Erkek kişi de tasavvur kımayetken adamlar bu mavzunu düşünmeydi. Uzun erkek mesler var. Rahim turdular erkek mesler. Rahime turdiyevne ular. Ular erkek mes. Şunun için hatınca yani hatın degende ayollarını ham paskı urmakçı mesmen ayollar içide hakiki ricalları yan var. Aksar bunaka ayollar sera. Lekin bular erkek nomiga dog' tushirayotgan odamlar rahim turdilar. Bularning faoliyatlarini, qilayotgan ishlarini ko'rib turibmiz. Ular bir insonning oilasini haqorat qilishligi bilan indamasdan xohlagan ishini qilib yuraverishligiga zamin tayyorlayapti. Yo, bu zamin tayyor bo'lmaydi. Bu tarixdan bugunga qadar, bugundan to qiyomatga qadar oilasi shani uchun har narsaga tayyor insonlar bu jamiyatda topiladi. Xususan bizni millatimiz nomus masalasini birinchi o'ringa qo'yadi. Nomusli insonlarimiz nomusimiz uchun birovlardan yordam so'ramaymiz. Biz nomusimiz uchun alhamdulillahi robbil alamin har doim maydonda yuzimiz ochiq turibmiz. Bu munosabatda ham shunaqa bildirib qo'yay. Tashvish qilganlar, har gap gapirganlar bu mavzu to'g'risida o'zlarini fikrlarida tursinlar va provokatsiyaga uchmasinlar. Diniy motiv, diniy musulmonlarga qandaydir zarar yetishi mumkin bo'lgan, o'zaro adovat tarqalishi mumkin bo'lgan ishlarga, jamoa-jamoa bo'lib ajralib olib turli mavzularda bir-birlariga dushman bo'ladigan mavzularga kirishmasinlar. Qaytarib aytaman. Oddiy haqorat deb talqin qilyapti ular. Men uchun oddiy haqorat emas u. Onamni, oilamni haqorat qilgan odamlarni haqorat oddiy haqorat emas. Unga nisbatan chaqirdim, chiqasanmi dedim, chiqaman dedi. Bordim, ko'rishdim. U joyda orqasidan kelib qorniga tepdi degan gaplar yolg'on gaplar. Qanaqa qobiliyat u? Orqasidan borib qanaqa qilib qorniga tepadi? Kimning qobiliyati bor bunaqa? Shu tuhmatchilarning ko'pini tuhmatiga e'tibor bersangiz, men juda o'zimni tanimay yurgan ekanman deyman. Misrda Abdulloh Zufari qamab qo'yishdi, Abror Muxtor Ali qamatdi deyishdi. Qobiliyatimni qarang, kuchimni qarang. Keyin Misrdan chiqarib yuborishdi uni. Abror Muxtor Ali Misrdan deport qildirib yubordi deyishdi. Orqasidan kelib qorniga tepdi deyishyapti. Shunaqa qobiliyatdan bo'ladimi? Inson orqadan kelib qanaqa qornaga tepishi mumkin? U mavzu bizni o'zimizni ikkita insonning o'rtasidagi mavzusi. Bunga turli xil ma'no yuklashlikka harakat qilmanglar. Men bu munosabatda ham bildirishim kerak edi. Endi umumiy munosabatlarimizga savollar bo'lsa, savollarga o'tamiz. Madaniy suratda savollarga inshaalloh robbil alamin javob berishlikka harakat qilamiz. Xo'p. Muslim Ahmad degan birodarimiz, qachon vaqti keladi unda hijob masalasini gapirish va amalga oshirish? 30 yil bo'lyapti, qachon gapirish kerak? Ayting, agar sizlar harakat qilmasangizlar, kim harakat qiladi? Parpiyev shuni aytmoqchi bo'ldi, xalos deyapsiz. Unaqa demoqchi bo'lgani yo'q Parpiyev. Parpiyevni nima demoqchi ekanligini o'zingizni shaxsiy tushunchangiz bilan ma'nolantirmang. Va bu gapingiz bilan ro'mol hijob masalasida faqat Parpiyev gapirdi, qolganlar jim turgan edi degan to'xmatni ham qilyapsiz. Yana takror aytaman, Parpiyevdan oldin men shaxsan gapirganman. U Bashir domla gapirgan. U 100 nechinchi qaror bo'yicha surishtiruv, ya'ni xalqning fikrini bilish to'g'risidagi mavzularda hamma gapirgan. Hatto diniy idora ro'mol masalasida maktablarda bosh kiyimiga
urg'u berilmasin, bosh kiyimi kim nima kiysa kiyaversin, shu taklif shu qarorni shu joyini to'g'irlash kerak degan alohida rasmiy bayonotni ham berishgan. Mana shu joyda o'zlarini blogger deyotgan, haqiqatparvar qilib, haqiqat tuni ostida musulmonlarga buning oqibatida zarar kelishligiga aqli yetmagan, yetsa ham kimningdir vazifasi bilan bu ishni qilgan o'sha blogger tabiat odamlar davlatni noto'g'ri provokatsiya bilan fikrini, diqqat e'tiborini maktablarga, qizlarimizga, ayollarimizga jalb qilib qo'ydi. Ungacha muammo bormidi? Bor edi, lekin hal qilib kelinayotganmidi? Kelayotgan edi. Sekin astalik bilan harakat bormidi? Bor edi. Keyin nima bo'ldi hozir? Mutlaq hamma e'tibor qilib, iya, nima deyapsan, salla salla degan joyga keltirib qo'yishdi. Kimlar? Shular. Yana qaytib aytamiz. Aytayotgan gapini hech kim inkor qilmaydi, lekin nimaga maslahat mashvaratdan chiqib o'zi shaxsan shunaqa qilishimiz kerak deyapti. Muslim Ahmad, siz gapni tushunmayapsiz shekilli. Men aytyapman. Aytyapman, Jundab ibn Suhayl sahoba musulmon bo'lib kelgan paytida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uni mushriklarga qaytib bervordilar. Shartnoma bor edi, umumiy maslahat bor edi, umumiy kelishuvdan keyin kelding dedilar. Umumiy kelishuv, umumiy maslahat, umumiy harakat bor. Bor, hamma jim to'xtab turgani yo'q. U muammo, ro'mol muammosi, boshqa muammolarning yechimiga harakat bor, rasmiy urinishlarda bor. Nimaga bu urinishlarni sabotaj qilish kerak? Chiqib olib turib, man qilyapman, qolgan hammasi jim turibdi degan fikrni nima uchun shakllantirish kerak? Nima uchun? Kimga kerak bu? Aytgan gapidan natija bo'lmasligini ko'rib turibmiz, hamma ko'rib turibdi. Qaytanga muammo ustiga muammo bo'lyapti. O'sha bir ahli ilm 5 mingga yaqin, 10 mingga yaqin jamoasi bor masjiddan ishdan ketyapti. Foydami? Qani foydasi? Mashvarat qilinganda sizlar birga bir og'izda aytarmidinglar? Aytarmidikmas, aytganmiz. Muslim Ahmad, siz madaniy saviyadan, madaniy suhbatdan jaholatga tortiyapsiz. Tushunmagan, bilmagan, o'zingiz guvohi bo'lmagan ishlarda ta'na qilyapsiz. Aytganmiz, aytib kelyapmiz, bundan keyin ham aytamiz. Hech kim to'xtab qolgani yo'q. Faqat buni Parpiyev birodarimiz, Fazliddin Hafizahulloh birodarimiz qilgan uslubda qilish noto'g'ri. U kishining xaridorlari bor hozir. Xaridorlari bu musulmonlarning manfaatini o'ylagan xaridorlar emas, siyosiy xaridorlar ular. Hech kim uning gapini xato demayapti, qilgan ishini xato deyapti. Va e'tibor bering, domla yozyapti, u bor narsa. Hijrat muborak deyapti. O'zbekistondan chiqib ketyapti, lekin O'zbekistondan chiqib ketishligida aniq unga xatar yo'q. Zon bor. Menimcha deyapti. O'zi e'tirof qilyapti. Shuni bildimki, shuni tushunib yetdimki deyapti. Alloh taolo qaysi A'rof surasida bo'lsa kerak. Inna zanna la yughni minal haqqi shay'a degan. Zon gumon haqdan bir narsani ifoda qilmaydi. Shunaqa ekan deb, shunaqa ekanning ustiga bir narsa qurilmaydi. Bunga o'xshagan narsalarda. Va buni ommalashtirilmaydi. Bo'pti, siz shunaqa ekan sizningcha, lekin buni ommalashtirilmaydi. Yurt, mamlakat, oila ichidagi muammolarni ommalashtirilmaydi ko'chaga chiqib. Men hayron bo'ldim, dadalari bo'lgan munosabat, ukalari bilan bo'lgan munosabatni ommaga chiqib turib, mana shunaqa bo'lib ketdi, deyaptilar. Bunaqa qilinmaydi. Shar'iy nuqtai nazardan bunaqa qilinmaydi. Gapi to'g'ri, da'vosi to'g'ri bo'lishi mumkin. Bunaqa qilinmaydi faoliyatni. Undan tashqari hijrat qaysi mamlakatdan hijrat qilinadi?
Hicratın şer'i nuqtayi nazardan asosları var. Hicrat qilinadigan davlat bilasizmi nima bo'ladi? Uning oqibatidan nimalar kelib chiqadi, bilasizmi? Million xil masalalar bor. Hicrat qilish kerak bu mamlakatdan deganingizda, u mamlakatga qandaydir hukm sobit bo'ladi. Uning ko'p masalalari o'zgarib ketadi. Zamonamiz ulamolari, peshvolari, Yusuf Qaradoviy hafizahullohning gaplari bor va mutlaq musulmon ulamolarining lajnalarida maslahat mashvaratda shu gap bor. Islom shiorlariga aksar musulmon aholisi 5 rukunga amal qilib turgan mamlakatdan hijrat qilinmaydi. Hijrat vojib bo'lmaydi, u hijrat, ya'ni vojib hijrat bo'lmaydi. Beshta rukunga amal qilib turgan mamlakatdan. 666 qaror to'g'risidagi gap savol beryaptilar. Davlat hukmi qanday deyaptilar. U siyosiy fatvo, ya'ni siyosiy fatvo deyishim biroz noto'g'ridir. Siyosiy holat. Inshaalloh bu o'nglanishi kerak. 666 qaror to'g'risida bu ta'lim ministrligining qarorlaridan biri. Inshaalloh bu o'rniga tushishi kerak. Meni shaxsiy xulosam, shaxsiy tushuncham, konstitutsion davlatda yashayotgan ekanmiz, konstitutsiyaning ba'zi bandlariga bu qaror to'g'ri kelmaydi. Chunki xohlagan vijdon erkinligida, xohlagan inson xohlagan diniga amal qilishi, xohlagan diniga amal qilmasligi huquqi bor. Birovga o'zining tushunchasini majburlab singdirmaslik tushunchalar bor. Bu narsalarni ko'p qaytarganmiz. Fazliddin aytgandan 10 chandonini gapirganmiz biz. Lekin nima uchun bizni gaplarimizdan bu tashqaridagi siyosiy maqsadni ko'zlab yurgan, faqat Facebookda o'tirib olib o'zini taqvodor ko'rsatayotgan Ummu Abdulaziz mir rahmatlar nima uchun foydalana olmaydi bizni gapimizdan? Chunki bizni gapimizda ular ushlaydigan narsa yo'q. Shar'iy asos bor bizni gapimizda. Ularning ushlamoqchi bo'lgan narsasida faqat provokatsiya bor. Muammodan ularning bozori yuradi. Muammo bo'lmasa, bozori kasod bo'ladi. Amerika diniy bag'rikenglik to'g'risidagi O'zbekistonga nisbatan bo'lgan salbiy statistik ma'lumotlarini oldi. Sababi diniy islohotlarni O'zbekistonda yaxshi tomonga o'zgarayotganligini tan olyapti. Butun dunyo tan olyapti. Endi qora ro'yxat degan narsa yo'q endi. Unaqa narsa yo'q. Hozir shu musulmonlarimiz xossatan diniy qo'mitaning tashabbusi bilan taklif tavsiyalari bilan qamoqxonalarda namoz o'qishga ibodat qilishlikka ruxsat berilyapti. Inshaalloh shunga harakat bor. Chiqyapti ko'pchilik. Qamoqxonadan chiqqan ilmli odamlar imomlikka tayinlanyapti, ish bilan ta'minlanyapti. Islohotlar musulmon xalq bilan hukumat o'rtasidagi o'zaro yaqinlik, o'zaro ishonch mustahkamlanib boryapti. Mana shu vaziyatda hamma bir ovozdan mana bu 666 qaroriga ham bir kun kelib inshaalloh harakat qilinyapti, yetib kelishlik arafasida Fazliddin chiqyapti-da, hammang bir tomon, men bir tomon deyapti. Ertaga bu imomlarni hammasi ishonchsiz, sotqin, xoin deyishligiga sabab qilib beryapti. To'g'rimi shu? Noto'g'ri. Aytgan gapi to'g'rimi? Ha, hech kim aytmaydi noto'g'ri deb. Aytgan gap haq gap bilan ko'pchilik shunaqa ishlarga qo'l uradi. Mana shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Muslim Ahmad konstitutsiya shariat qanday qaraydi? Innal hukmu illa lillah oyatichi debdilar. Bu uslub aynan o'sha Hazrati Ali radhiyallohu anhu ning paytlarida ro'yobga chiqqan holat. Biz bir musulmon millat o'laroq 95%dan oshiq millatmiz biz. Dunyoning birorta mamlakatida 100%
Alloh subhanahu va taoloning oyati, Rasulullohning sunnatiga muvofiq davlat yo'q hozirgi kunda. Barcha davlatlar vaz'iy qonunlar bilan yuritilishlikka amalga o'tib ketgan. O'shalardan birimiz biz ham. Biz bugungi kunda musulmonlarga sharoit bo'lib turgan mamlakatlarda dinimizga amal qilib yashashlik imkoniyatiga egamizmi? Yashashlikka mutlaq haqqimiz bor. Konstitutsion qonunlar agar bizlarni shirkka buyurmasa, haromga buyurmasa, amal qilishligimizni hech kim to'siq qilmaydi. Inil hukmu illa lillah oyati va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun oyatlari bu mutlaqlikni ifoda qilmaydi. Ya'ni bundan bir qancha ma'nolar, bir qancha mavzular chiqadi. Inil hukmu hukm faqat va faqat Allohga xosdir deganda hukm kalimasining o'zini bir soat ta'rif qilishimiz kerak. Bu oyatdan hukmdan maqsad nima? Ya'ni Qur'oni Karimdagi barcha oyatlar hukm oyatlarimi? Yoki o'sha 500 ga yaqin hukm oyatlarigagina tegishlimi bu? Hadisi shariflarda 1000 ga yaqin, 2000 ga yaqin hadis hukm oyatlari, hadislari faqat shunga tegishlimi? Oyatning o'zidan kelgan hukm oyatlari, hadislardagi hukmga tegishli hadislardan tashqari mavzularda nima qilinadi? Ijtihod maydoni qachon ro'yobga chiqadi? Bu mavzularni hammasini o'rganib o'tirib hal qilish kerak. O'sha Hazrati Ali Muaviya radhiyallohu anhu bilan o'rtalaridagi mujodalada Muaviya radhiyallohu anhu ning askarlari yengilishi boshlaganda Amr ibn As radhiyallohu anhu Muaviyaga maslahat qiladilar. Askarlarni hammasi mushaf bilan borsin. Nayzalariga mushaf ko'tarib kelishgan. Urushni to'xtataylik, hukm tahkim qilaylik, shunga maslahat qilaylik deganlar. Shu maslahatga sahobalar to'xtab qolishgan. Hazrati Ali yengib turibdilar. Yengib ozgina qolgan, ozgina yana 1 kun, 2 kun muhlat bersa, hattoki ba'zi qo'mondonlar 1 soat muhlat bering ey Amirul Mu'minin, 1 soatda men yengaman askarni. Hammasini bo'yib sindiraman deganda Hazrati Ali yo'q deganlar. Kelishaman degan odam bilan kelishaman deganlar. Ana shu kelishuvda Hazrati Ali tahkim voqeasida Abu Musa Ash'arini jo'natganlar o'zlaridan. Ulardan Amr ibn As kelganlar. Shunda havorijlar Hazrati Ali'ning tarafdori sifatida Abu Musa borishligiga o'zlari rozi bo'lishgan. Tahkimda Hazrati Ali'ning tarafdorlari yutqazib qo'yganlaridan keyin ya kafir deyishgan Hazrati Ali'ni. Sen kofirsan deyishgan. Nimaga desa inil hukmu illa lillah deyishgan. Ko'ryapsizmi mavzudan nima chiqarishyapti? Hazrati Ali'ning ishlari tahkimda bir insonni o'rtaga oborib, narigi tomondan boshqa bir odam kelib, ikkita musulmon jamoani birlashtirish uchun harakat qilganlari ham aslida Allohning hukmlariga bo'ysunishida aslida. Buni johillar bilishmasdi. Ulamolar bil ittifoq aytadiki, Xavorij jamoasi inil hukmu illa lillahni havoga ko'tarib, Hazrati Ali'ni kofir deganlar johil odamlar. Qorilar edi, Qur'onni yodlashgan edi, lekin ilmiy fiqhlari yo'q edi ularni. Oyatdan nima kelib chiqishligini tushunadigan odamlar emas edi. Inil hukmu illa lillah tilingizga oson aytaverasiz, lekin undan nima hukmlar kelib chiqishligiga o'tirib gaplashishimiz kerak. Shuning uchun biroz sayoz tushunmang. Juda muammo sizni fikringizda tugun bo'lib qolayotgan bo'lsa, keling, suhbatlashing, ahli ilmlarning suhbatini oling. Nima, kim, qaysi mavzuda nimani o'ylayotganligini yaxshilab fikr mulohaza qiling. Undan keyin bu mavzular to'g'risida suhbatlashing. Bo'lmasa, tushunmaslik uchun maqsad tushunmaslik, faqat men aytgan gapnigina haq deb bilishingizga majbursiz degan ma'nodagi savollar to'g'ri emas. Siz haq deb bilishingiz mumkin, lekin ilmiy asosingiz bo'lmasa, u sizning shaxsiy fikringiz sizni. Shu tomonlarga e'tibor berishingiz kerak.
Al-Fajr degan bizni haqorat qilish bilan mashhur bo'lgan Abdullah Zufarning yo o'zi yoki o'shaning johil muridlaridan biri aytyapti. 666 qarori bor davlat hukmi qanday? Bu kishi menimcha shariatdagi hukmini so'radilar, konstitutsiyadagi hukmni so'ramadilar. Adashmasam, siz yuristmisiz yoki imommisiz deyapti. Bu ta'nalar, bunga o'xshagan narsalar insonning saviyasini ko'rsatadi. Konstitutsiyaning qanaqadir hukm degan shar'iy nuqtai nazardan lug'ati yo'q. Shar'iy nuqtai nazardan aytyapmiz biz. Zarar to'g'ri emas. Shar'iy nuqtai nazardan u qarorni konstitutsiya shar'iy nuqtai nazarini e'tiborga olmayapti. O'zidagi bor mavjud holatga ko'ra o'zining qonun chiqarish doirasi, qaror chiqarish doirasining mezonlariga ko'ra chiqaryapti ular. Chunki O'zbekistonda boshqa din vakillari ham bor. Ularni ham e'tiborga olyapmiz, deyapti. Lekin umumiy ma'noda biz demokratik davlatda yashayapmizmi? Ko'pchilikning fikrini qabul qilish kerak degan ma'noda biz ham bu qarorga e'tiroz bildiryapmiz. Lekin bu Fazliddin birodarimizga o'xshab qanaqadir namoyishkorona butun boshli musulmon idoraning yoki musulmon jamoaning qarshisida bitta o'zimman, qani kim muxolifat bo'lsa atrofimga kellaring degan namoyishkoronalikdan biz xato aytyapmiz, bu xato deyapmiz. Bu narsani chalkashtirmaslik kerak. Husayin Muhammad degan birodarimiz: Fazliddin domlani ishidan bo'shatilishligi shartmidi? Aslida ishdan bo'shatilishligi diniy idoraning va qolgan imomlarni qora qilib ko'rsatib qo'ymadimi, deyapsiz. Mana shu mulohazangiz to'g'ri, yaxshi, chiroyli mulohaza. Ishdan bo'shatilishdan oldin u kishiga nasihat qilingan. Yaxshi ilmli odamlar borib, bu ishni bunaqa qilmagin deyilgan. Biroz men ham shuni fikr qildim. Biroz shaxsiy fikrim bu. Ya'ni diniy idora bu ishda o'zining ichki tartibi, qonun qoidalari bor. Unga men aralashib daxl qilishga meni huquqim yo'q. Lekin mening shaxsiy tushuncham, imkoniyat berish kerak edi va bu imkoniyatni berildi ham keyinchalik. Fazliddinga aytildi: bunaqa maslahatdan tashqari ish qilmagin. Sen qilayotgan ishdan ko'ra chandonini musulmonlar qilyapti atrofida. Fazliddinning ilmiy saviyasi, ilmiy yo'nalish harakatlarini atrofidagi odamlar juda yaxshi biladi, qay darajada nima ish qilib yurganini. Ya'ni misol tariqasida aytmoqchiman, oddiy boshqa bir ahli ilmning yuzdan bir faoliyatini qilmagan inson. Faqat shu gap bilan ommalashib namoyishkorona bo'lyapti, xolos. Va e'tibor bergan bo'lsanglar, qaytadan ishga joylashing. Sizni huquqiy haqqingiz bor, hech qanaqa jinoiy ta'qib yo'q sizga. Qayting, imomligingizga qayting degan takliflar bo'lgan. Bu takliflarni Fazliddin qabul qilmagan. Bu narsalarga ham e'tibor berish kerak. Sunnat Jalilov degan birodarimiz: Facebook'ta ko'plar analiz qilishni bilishmaydi. Bitta odam bir gap aytsa, o'sha gapni ushlab ketaverishadi. Yoki qolgan boshqa odamlarni eshitib analiz qilib keyin hazm qilish. Qilishmaydi deyaptilar shekilli. To'g'ri, shu gap ham to'g'ri. Facebook ijtimoiy tarmoqidagi asosiy auditoriya ilm asosiga qurilmagan. Ilmliler ma'lum o'zi. Tashqarida yurgan bo'lsin, mamlakatda bo'lsin, qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, ilmlilarning saviyasi, fikri, asosli fikrlari ma'lum. O'shalarga ergashish maqsadga muvofiq bo'ladi. Mutaassib jamoalar bor. Men misol keltirayotganim, yuzlarni bilib qo'yishimiz kerak. O'sha mutaassib jamoalar falonchini olim deydi, falonchi olim odam, mana shuni eshitinglar deydi atrofidagilarga. Keyin o'sha falonchi o'zi olim degan odam bunga nafsoniyatiga zid shar'iy hukmlarni gapirib qo'ysa,
ya bu yem tağutki ergeşken, bu yem taraf keşeken de başka bir sakra otipke doğuradı. Afara'yte men ittehada ilahehu hava ayetinin mensupları hem var, müteassıplar. O'zining havoyi nafsini iloh qilib olganlar, peshvo qilib olganlar. Nafsi havosiga yoqsa, mulla ahli ilm, haqiqiy taqvodor robboniy olim, nafsi havosiga yoqmasa, saroy mullasi xoin deydi. Asos bormi desiz, asos yo'q. Asos shaxsiy tushunchalari. Shuning uchun qiynalib shaxsiy din mantiq insonning shaxsiy mantiqining asoslariga qurilmagan. Din naql ustiga, nas ustiga, matnlar ustiga qurilgan. Ba'zan sizga zarar ko'ringan narsa asli foyda bo'lib chiqadi. Ommaning maslahati fard yakkaning maslahatidan ustun turadi. Maslahat bu yerda manfaat ma'nosida. Ommaning manfaati yakka odamning manfaatidan ustun turadi. Buni misolida savdo borasida ulamolarning fatvosi bor. Masalan deylik, butun boshli millatning ehtiyoji tushib turgan bug'doy. Yo'q. Bozorda bug'doy sotilyapti. Aslida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari nima? Sahobalar kelib, ey Allohning rasuli, bozordagi narxni belgilab bering. Qanchasi narxga qanchadan sotaylik, qancha foyda qo'yaylik degan ma'noda savol qilishganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bozorni narxini Alloh belgilaydi deganlar. Ya'ni bozorni o'zining narxi bo'ladi. Uni chegaralamaganlar. Yolg'on aralashmasligi, g'ash bo'lmaslik, xila, nayrang ishlatmaslik bu umumiy qoidalar. Sotadigan narsangiz halolmi? Uni kimdir chegaralashga haqqi yo'q. Davlat ham chegaralashga haqqi yo'q shu hadisga ko'ra. Lekin deydi istisno ulamolar. Xalq bug'doyda ehtiyoj tug'ilib qoldi-da, qiynalib qoldi. Bir monopolist bug'doyni alohida jamg'arma qilganda bozorda xohlagan narxida sotyapti. Shunda davlat deydi ulamolarimiz Majallatul Ahkamul Adliya degan kitob bor. Shuni olib o'qisin. Arab matnini biladiganlar, bilmaydiganlar inshaalloh sabr qilishsin. Bu kitob tarjima qilingan. Biz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh ustozimizni bu kitobni o'qiganmiz. Buni tarjimasi inshaalloh chiqish kerak kelajakda. Shunda shu misollarni keltirgan. Va bu yana bitta kitob ilova qilay. Bu Ashbah va Nazoir degan kitob bor. Ibn Nujaym rahimahullohni bunda ham shunga o'xshagan narsalarga ishora qilganlar. Davlat o'sha monopolistning molini tortib olib, xalqqa ko'taradigan narxida, ya'ni arzonroq narxda sottirishlikka majburlashning huquqi bor davlatda. Bunga haqqi bor. Maslahat haligi yuqorida aytganimdek, ommaning manfaati yakka shaxsning manfaatidan ustun turadi. Ommaga kelayotgan zararni qoplash uchun yakka shaxsning zarariga uchrashligini qabul qiladi shaxs shariat. Bir mahallaga o't ketdi, yonib kelyapti, uydan uyga, uydan uyga yonib kelyapti. Nima qilinadi desa, oradagi bitta uyni buzib yuboriladi. Yonmagan uy. Musulmon odamning uyi. Nimaga u uyni buzib yuboryapsiz? Keyinga o'tmasligi uchun. Mana shunga o'xshagan qoidalar bor. Shar'iy asosli qoidalarni bilmasdan turib, shaxsiy havoyi nafsi bilan tushunchasi bilan xohlagan gapni gapirayotgan odamlarga chalg'ib qolmang. Atrofimizda do'stimizdan tashqari dushmanlarimiz ham bor. Bu mamlakatga ko'z tikib turgan odamlar bor. Qanday qilib manfaatlanib qolsak bo'lar ekan, qanday qilib musulmonlarning o'rtasini parchalab tashlasak bo'lar ekan degan minglab rejalik strategiya kutib turgan odamlar bor. Ularga bahona qilib bermaslik kerak. Oy, Fazliddin birodarim, ularning qo'lida o'ynab qolmasligingiz kerak. Yosh ekansiz, bu qilayotgan ishingiz bilan kimga xizmat qilib qo'yayotganligingizni hali bilmaysiz siz. O'sha narsalardan biz atrofimizdagi bizning gapimizni eshitayotgan birodarlarimizni ogohlantiryapmiz. Alloh taolo bu holatda musulmonlarimizga manfaatni o'zi ato qilsin.
Muslim Ahmad, tatbiq emas, erkinlik jihatidan sizlar aytsangiz, hukumatga gaplaringizni olsa kerak, yoki unday emasmi? Men onu bilmayman. Men bir rasmiy ma'noda gapimni oladi, olmaydi deb da'vo qila olmayman. Lekin bu Fazliddin birodarimizni aytganidan keyin ishni yana og'irlashtirishga sabab bo'lyaptilar xolos. Lekin bu gapni gapirayotganlar rasmiy doiralardagi odamlarni bilaman. Ularni gapi o'rganib chiqilyapti, harakat bo'lyapti. Inshaalloh yaxshilikka duo qutiringlar bo'lish kerak. Bu oddiy mavzular bundan og'ir jarayonlardan boshimizdan o'tgan. Xudoni yo'q deysan degan jamiyatdan chiqib kelganmiz biz. Sekin astalik bilan o'zimiz ixtilof qilmasdan biz birlashsak hammasi o'rniga keladi. Sulh bor joyda, dialog bor joyda, kelishuvga maydon bor joyda radikal fikrlardan ehtiyot bo'lish kerak. Radikal deganda faqat Qur'onni tushunmaslik kerak. Radikal fikr degani faqat meni fikrim o'tish kerak, boshqa fikrlarga men umuman bo'ysunmayman, haq menda deb turib olmaslik kerak. Biroz berish kerak ba'zi narsalarni. Ba'zi narsalar o'sha Hudaybiyadagi Rasulullohni o'chirib tashlashlikka Rasululloh rozi bo'ldilar. Bismillahirrohmanirrohimni o'rniga bismikallohimni yozishga rozi bo'ldilar. Sulh tuzib bo'lganlaridan keyin qochib kelgan musulmonni mushriklarga qaytib berib yuborishga rozi bo'ldilar. O'sha yili Makka-i Mukarramaga kirmaslikka rozi bo'ldilar. Zohirdan qarasangiz, tamomiyla musulmonlar hamma narsasini berib yuboryapti mushriklarga. Sahobalar haqiqatda o'sha paytda Rasulullohga itoat qilmay qo'yishdi. Qurbonliklarni so'yinglar, qaytamiz, Makka'ga kirmaymiz deganlarida sahobalardan hech kim qimirlab qo'ymadi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning muborak yuzlari qizardi. Ummu Saloma onamizning oldilariga keldilar. Bu ummat dedilar. Payg'ambariga itoat qilmay qo'ydi. Oldingi ummat halokatga uchraganida payg'ambariga itoat qilmagandan halokatga uchragan edi. Deganlarida Ummu Saloma onamiz aytdilarki, ular sizga itoat qiladi, lekin hozirgi holat ularning mantiqiga to'g'ri kelmayapti. Tarixdan fiqh oling, tarixdan o'qing, o'rganing, tushuning, nima vaziyatda qanday ish tutishimiz kerak. Ummu Saloma onamiz aytdilarki, siz chiqing, o'zingizni, tuyangizni, o'zingiz qurbonligingizni qiling, qolganlar ergashadi dedilar. Payg'ambarimiz alayhi salom bu gapga amal qildilar. Chiqib o'zlarining tuyalarini so'yish boshladilar. Hazrati Ali boshqalar sekin-sekin ergashishni boshladi. Adashmagan bo'lsam, Hazrati Ali ham bor bo'lar unda. So'ydilar, so'ydilar, qolganlar bitta-bitta turib Rasulullohga ergashdi. Ba'zan Muslim Ahmad birodarimiz umumiy soha egalarining shu sohaga imkoniyati bor deb tushungan odamlaringizga ergashib turing. Taqvo borasida Allohni buyruqlariga xiyonat qilmasligiga ishonchingizni bog'lab turing. Savol berishingizdan savolingizga shu on inson Allohdan qo'rqadi, to'g'ri gapni gapiradi degan ishonchingiz bo'lgandan keyin uning dalilini so'rash beodoblik deydi ulamolar. Nima uchun? Chunki siz ishonib so'rayapsiz u gapni. Ishonmasangiz so'ramang edi. Shuning uchun albatta bu ishlar bo'lyapti, inshaalloh o'rniga keladi. Fazliddin birodarimiz qilayotgan ishidan haligi zararning turklarda shunaqa maqol bor. Zararning nerasidan dönsen kardır deydi. Zararni qayerdan bo'lsa ham orqaga qaytsangiz manfaat hisoblanadi. Zararga kirgan odam zararga ketib yo ketaveraman desa, borgan sari zarar ko'payib boraveradi. To'xtash kerakda, fikrlash kerak, istixora qilish kerak, Allohdan so'rash kerak, qaytish kerak, xizmatini qilish kerak. Yo'q bo'lsa, bunaqangi o'yinlarga o'ynamaslik kerak. Hali ozodlikka chiqib, hali BBC'ga, hali unga, hali bunga yozib, hali shuncha muammo turganda O'zbekistondagi o'zbek musulmonlari ergashib turgan ulamolariga o'zicha tanqidlar yozib, o'zi tushunmagan mavzuda
Meni haqorat qilyapsan qilib yozishlikdan to'xtash kerak. Fazliddin birodarim, ilmiy ma'nodagi saviyangiz ni sal kengaytiring, o'qing, o'rganing. Bir mavzuda aniq bir dalilga ega bo'lmasdan turib, shaxsiy tushunchangiz bilan o'zingizdan qahramon yasashingiz to'g'ri emas. Abu Muhammad Firdavs degan birodarimiz Darul Kufur bilan qilingan Hudaybiya sulhini hozirgi holatga qiyos qilish qanchalik to'g'ri, noto'g'ri emasmi yoki O'zbekiston Darul Kufurga tenglashtirmoqchimisiz debsiz? Yo'q, sizning tushunchangizda qiyos ma'al fariq bor. Ya'ni men Darul Kufur bilan Darul Islomni, ya'ni musulmon jamoa bilan mushrik jamoaning sulhini jamoaviy shartnomasini qiyos qilmayapman. Shartnomadagi musulmonlarning vaziyatda ba'zi o'rinlarda islomga zid bo'lgan narsalarni zimmasiga olsa-da, katta jamoa musulmonlarga manfaatini o'ylashligini qiyos qilyapman. Hudaybiya katta bir dars islom ummatiga. Bu darsdan hatto suhbatda boshida shu misolni keltirayotganda hatto ular mushrik edi dedim. Ha, bizda mamlakat mushrik emas-ku. Musulmonlar-ku, o'sha hukumat doirasi ham hammasi musulmonman deydi. Faqat shartnomalardagi kelishuvlarda davlat bilan musulmonlar orasini buzishlikka, ularning orasini yorishlikka harakat qilayotgan jamoalar bor. O'shalarga o'yiniga o'ynab qolmasligimiz kerak. Biz musulmon sifatida vazifamizni qilishimiz kerak. O'zimiz vazifamizni. Chunki tariximizda bosib o'tilgan tajribalar bor. O'sha tajribalarga ko'ra bo'lgan hodisalarda musulmonlar zarar ko'rdi. Juda katta zararlar ko'rdik biz musulmon sifatida. O'sha xato takrorlanmasligi kerak deyapmiz. Tarixni o'qib, tarixdan ibrat olishimiz kerak. Tarix takarrurdan iborat degan maqol agar ibrat olinmasa degan quvvatli bilan quvvatlanadi. Ibrat olmasak tarix takrorlanaveradi o'sha xato. Yana shunaqa falsafada gap bor. Muammoni uni keltirib chiqqan fikr bilan yechib bo'lmaydi. Bu muammoni keltirib chiqqan fikr egalari bor. O'sha fikrlaringizdan voz kechmasdan yangicha fikrlab. Bo'ldi endi, mana shuncha biz xato qildik, muammoni ustiga muammo bo'lib ketyapti. Endi bir ulamolarga ham ergashaylikchi, bularni ham aytganini qilaylikchi deb yangi fikrga yuring. Yaxshi bo'ladi inshaalloh. Nigora Mahmudova degan profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Savol: odamning ishi yurishmay qolganida jonlik so'yib qon chiqarish to'g'rimi? Shu haqida tushuntirib o'tsangiz rahmat debdilar. Bu nazr degan alohida amaliyot bor shariatda. Bir insonning bir ishi yurishmay qolsa yoki bir ishi amalga oshmay qolsa, o'shunaqa vaziyatlarda nazr qilishlik mavzulari bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nazrga vafo qilishlik to'g'risida tavsiyalar qilganlar. Nazrlariga vafo qiladilar,
ahdlarda turadilar degan ma'noda bir qancha oyatlar bor. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunga o'xshagan mavzularning birida aytadilarki, qadar Alloh subhanahu va taoloning qo'lida. Qadar yaxshilik yomonlik Allohdan bo'ladi. Nazr esa kambag'allarning manfaati deganlar. Nazr orqasidan kambag'allar foydalanib qoladi. Chunki nazr qilingan jonliqni kambag'allarga berish tarqatib yuboriladi. Inshaalloh bu tajribalarda ham mavjud bor hodisalardan, bor voqealardan uni qilishlik joiz, ya'ni nazr qilsa bo'ladi. Bunga o'xshagan ishlarni fiqhi asoslariga amal qilishlik joiz. Bir soatdan oshibdi suhbatimiz. Al-Fajr profilidagi radikal IŞİD tushunchali takfirchi profilning savollaridan javob maqsadi yo'q. Bu berayotgan savollariga biz bu faoliyatni boshlaganimizdan beri javob berib kelyapmiz. Oyati Karima, hadisi sharif, salaf ummatning dalillari bilan yuzma-yuz o'tirib Al-Fajr profili va buning dodalari, buning tarafdorlarining har qanaqasi bilan ilmiy asosda bahs qilishlikka tayyorman. Al-Fajr profilidagi yuzi yo'q radikal takfirchi jamoa. Sizlar bilan har doim har qanday holatda bahsga ilmiy asosda, madaniy suratda, Qur'on, sunnat va salaf ummatning fahmi bilan bahslashga tayyorman. Sizlarning bu tushunchanglarni radikal tushunchalar ekanligini, islom sizlarning tushunchanglardan ancha pok ekanligini isbotlab berishlikka har doim tayyorman. Musulmonlarning boshini aylantirmanglar, chalg'itmanglar. Musulmonlarning boshini aylantirmanglar. Sizlarni o'sha yosh bola ekaninglarni, ilmda ancha jaholat botqog'iga botib qolganinglarni tajribada ham, hayotda ham ko'rib turibmiz. Berayotgan fatvoinglar, aytayotgan hadisinglardan faqat va faqat o'zingizlarga ma'noni burib odamlarni aldayotganinglarni ko'rib turibmiz. Savolni yuzi berkitib olib berib va buni savoldan maqsad javob olmaslik ekanligini ham ko'rib turibmiz. Chunki javob bergan savollarimizni qaytadan yana savol beryapsizlar. Shuning uchun meni to'g'ri tushuning. Sizga o'xshagan shunaqa berkinib oladigan odamlarga, boshqalariga ham gapimiz shu. Haqiqiy ma'noda savol bermoqchi bo'lsangiz, savol bering, samimiy bering. Maqsad savol berishdan maqsad ilmiy javobni olgandan keyin amal qiling. Yo'q, siz bu mavzuda bilmayapsiz. Bu savoldan maqsad sizni mot qilib qo'yish, aslida mavzu manaqa ekanligini bildirib qo'yish degan qastingiz bo'lsa, keling. Butun boshli kitob yozilgan mavzuni bitta savol bilan mot qilib qo'yaman demang. Inil hukmu illa lillah uchun 5 ta 1 soat, 1 yarim soatlik suhbat qilganman. Jonli muloqot. Umman lam yahkum bima anzalalloh fa ulayka humul kafirun. Shu oyatiga 5 ta suhbat qilganman, 2 soatlik. 10 soat bo'ladi u. Qanday qilib hozir 5 minutda bu mavzularingizni sizga ochib berish kerak. Maqsad bilib turibsiz. O'zingiz tushunchangizga tortmoqchi bo'lyapsiz. Yana maydonda ochiq-oydin bahsga tayyormiz. Keling, suhbatlashish kerak bo'lsa, suhbatlashaveramiz. Oxirgi savol o
okuyduk. Şu bilen sohbetimiz gibi bugün yakın yasayımız. Bizim münasebet edildi. Saval cevap konu tükettik. Kamuran Ahmetcanov de Kamuranımız. Ustaz, en hak, mezhep hakkında yapırsanız iltimas dediler. Mezhep manası ne biraz açık gerek bunun için. Mezhep uzu yol degeni. Yürüledigen yol. İsmi zaman, ismi mekan. Deyiledi. Vehebe fiilini, ismi zaman, ismi mekanı bu. Yürüledigen yol. Doğru rağı. Bunu akide manası da mezhebimiz var. Ahli sünne vel cema'nin mezhebi deyiledi. Bunu İhya-i Ulumuddin'nin şarihlerinden bulgen zat eytediler ki ahli sünne vel cema'a deyilgen de mesela mutezileler bundaydıydı. Kaderiler bundaydıydı. Havariciler bu manada bundaydıydı. Ahli sünne ise mene bundaydıydı degen de ahli sünne deyip Maturidi ve Eş'ari mezhebi nazarda tutulardı degenler. Başka ulemalarımız İbn Hacer Rahimahullah Fethul Bari'nin sahipleri Eş'ari bugeller. İmam Nevavi Eş'arilerden bugeller. İmam Suyuti, Taciddin Suyuti, bu Taqiyiddin Suyuti'ler. Bunlar barçaları Eş'ari Maturidi buluşken. Fikh barasında İmam Marğulani, İmam Kasani'ler Maturidi mezhebinin akide barasındaki namayandaları buluşken. Ve üçüncü mezhebem var. Bunu ahl-ı hadis deyilgen hadis ulamalarının mezhebi. Bu mezheb hem var doğru. Lekin umumi manada ahl-ı sünne vel cema'nin akide mezhebi de İmam Maturidi ve İmam Eş'ariler hak mezheb, ahl-ı hadisinin mezhebi hem hak mezheb deyip namlanadı, yürütüledi. Bu kadimden, tarihten bugünge kadar şu mezheb akide hak deyiledi. Fikhte esasen törtte mezheb var. İmam Ebu Hanife'nin mezhepleri, İmam Şafii, İmam Maliki, İmam Ahmed İbn Hanbel'nin mezhepleri, törtte mezhep. Bunlar fikh barası da İslam ümmetinin sağlam fikh mezhepleri sıfatı da kabul kılıngan. Bu degeni başkaları nasağlam mı degen gep keltirip çıkarmaydı. Bundan taşkarı başka mezhepler hem var. Sufyan Sauri'nin mezhepleri, Sufyan İbni Uyeyne'nin mezhepleri var, Hasan-ı Basri'nin mezhepleri var. Bunga o'xshagan mezhep şekillenişlik davrida bir qancha mezhepler bugün. Lekin ular ham haq deb e'tirof qilinsa da İslam şeriatining mutlak hamma jabhalarini o'z ichiga qamrab olgan mezhep sifatida to'rtta mezhep e'tirof qilinadi. Bu mezheplerni har biri ham haq, har birida o'ziga yarasha ularning shogirdlarining tadvillari, harakatlari bilan juda katta usullar shakllangan. O'sha usullar asosida bu to'rtta mazhabni haq deyiladi. Mazhabga ehtiyoj bormi degan gapga ham ilmiy asosda jonli muloqotlarda javob berganmiz. O'shalarga qisqa aytib ketay. O'zi Qur'oni Karimda, hadisi sharifda kelgan, sarohatan nasx bo'lmagan va amalda joriy bo'lib turgan narsalarda mazhab yo'q. Din ularda dinga amal qilish muhlisina lahuddin. Allohga uning dinini xolis qilgan holda ibodat qilinglar. Mana shu din deyiladi. Masalan, la ilaha illallohda mazhab yo'q. Hamma mazhab bir xil gap gapiradi. Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad rasulullohda mazhab yo'q. Hamma bir xil gap gapiradi. Tushunyapsizmi? Endi shunday oyatlar borki oyatlarının manaları ikkiga ham dalolat qilaveradi. Unga ham dalolat qiladi, bunga ham dalolat qiladi. Masalan, Qur'oni Karimda "Val mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru" deydi Alloh taolo. Taloq qilingan ayollar o'zlarini 3 quru miqdorida kuzatadilar. Quruning 2 xil ma'nosi bor. Bittasi 3 hayz miqdorida, bittasi 3ta poklik miqdorida. Lug'at ikkalasini ham ko'taradi. Mana shu oyatning ma'nosidan hukmlar kelib chiqadi. Taloq qilingan ayol qancha idda o'tirish kerak? Desa Hanafiylar aytadiki, 3 hayz miqdorida o'tiradi deydi. 3 marta hayz ko'rgungacha o'zini kuzatib o'tiradi, homila bo'lgan bo'lmaganligi ma'nosida iddaning bu
şartlardan biri. Şafiiler aytadı ki, yo, üç marta poklik miqdorda oturadı deydi. Poklik ham kuruğunun manasını kotaradı. Ana iştihat ortaya çıktı. Ana şu iştihatke amel kılıçlikte şafiiler kuruğunun poklik manasını alıyordu. Hanefiler kuruğunun hayz manasını alıyordu. İkkalası hem hak mı hak? Usulüge göre şafiiler özünün usulüden yürüdü. Hanefiler özünün usulüden yürüdü. Usulde fark oldu. Demek iki de mezhep oldu bitti. O'zi asli İmam Shofi'i Abu Hanifaning shogirdlariga shogird bo'ladi. İmam Hasanning shogirdlaridan. Lekin usulda Abu Hanifaga xilof qilganligi uchun mazhab bo'ldi. İmam Hasan, Abu Yusuf rahimahumallohlar Abu Hanifaning shogirdlari, lekin usulda ustozga xilof qilishmagan. Ular quruni hayz ma'nosini olishadi. Yoki masalan mursal hadisni amalga olishadi. Misol uchun dedik, mavquf hadislar to'g'risidagi fikrlarida usulga ko'ra mazhabga bo'ysunishadi. Nima uchun ular Abu Hanifaning mazhabining ichidagi mujtahid deyiladi? Chunki ular furu'da Abu Hanifaga xilof qiladi ba'zi o'rinlarda. Mana shunaqangi o'rinlar, mana shunga o'xshagan dalillar bor. Hattoki aqida ma'nolarida ham ijtihod qilishlikka zarurat tug'iladigan matnlar bor. Uni ilmiy jarayonini bilmagan odam aqidada ham ijtihod bo'ladimi deb janjal qilib yuribdi. Ha, bo'ladi ijtihod. Bilmaysizki, ma'no 2 xil, 3 xilga dalolat qilyapti. Qanday qilib buni ijtihod qilmaysiz? Mu'tazilalar Allohni jihat qilyapti, Allohni kalom ilmini mahluq deyapti. Unga oyatdan dalil keltiryapti. Oyat 2 xil, 3 xil ma'noga dalolat qiladi. Allohni ko'rib bo'lmaydi deyapti. Qiyomatda ham ko'ra olmaymiz, jannatda ham ko'rib bo'lmaydi Allohni deyapti Mu'tazilalar. Nimaga desa oyat dalil qilyapti. La tudrikuhul absar va huwa yudrikul absar deyapti. Aqida ma'nosi bular. Biz ko'radi deyapmiz va boshqa oyatni dalil qilyapmiz. Bizni Maturidiy Ash'ariy mazhabimiz. Ijtihodmi ijtihod? Qaysi haq? Maturidiy Ash'ariyning ijtihodi haq. Mana shunga o'xshagan ma'nolarda, mavzularda ilmga ergashishimiz kerak. Mutlaq aytganda eng haq yo'l payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan Rasulullohning sunnatiga ergashgan ahli sunna val jamoaning mazhabi hisoblanadi. Ahli sunna kalimasi ilk avvalo Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan ishlatilganligi to'g'risida tarixlarda asarlar, dalillar bor. Shu mazhab haq mazhab hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatdan o'zi ayirmasin. Musulmon birodarlarimizga, musulmon xalqimizga, millatimizga, yurtimizga islohotlarda o'zi yordamchi ko'makchi bo'lsin. Tinch totuvlikda, sulh amniyatda bir-birimiz bilan yelkadosh bo'lib, bu millatning kelajagiga poydevor qurishlikda, xizmatlarda hamjihat bo'lishimizni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik. نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم